Bergan yarasha ko'proq qaytali birinchi nomerli Boring 2,5 million so'm qaytib beraman, 13,5 million so'm. 803 million qayt, 13 million so'm. Boring 13 million so'm bo'lsa 13 million so'm. 13 Xayron million ko'rsa so'm olgan kichkina odam. O'jakni pulni, aynan shuningdek o'jakni o'zini 13 million so'm bermaydi. Lekin ham suti bor, ham ichi bo'g'oz xudo xolasa. Chalaki do'shaman deydi-ku bu. O'sha chelakdan aynan. O'shanga qaranglar. Keyindan turasingmi daga yumshoqligini so'z keladi yana. Keyindan Qiziroq turasingmi? muqqatmi degan ovoz. Qarang, qarang. Qayt 1 million so'm demang. Bang bir emas, 1,5 million so'm qaytib beraman. Xalq olib vaziyatsin. Ha, mingam uchni qayt. Bang 2 million so'm qaytib beraman. 15 million so'm. Ustunda qo'l xarid dastavkasi bor ana. 15 million so'm. Molligi Kelib zo'rni ko'rib oladilar. olasizlar. Molning sifatini qarang, durishini Jam qarang. qo'yilgan 6-7 litr sut ham bor xudo xolasa. Olib Hech qanday gap so'z yo'q ana. Anjaklarni qarang, paxta deyina. Chalaki do'shadi, sig'illar. Yumshoqligini qarang. Ha, sog'mona 5-6 litrdan oladimi buni? ha? Qo'lni oladilar aynan. 24 million so'm aytib beraman, 2 million so'm. 23 atali shuni tap-takis 3 million qaytasan. Axı qarang, ağam mollardan tart, yali yomon aytganim yo'q-ku. Babi sana ben aytganim bo'lmaydigandan keyin qaytib berasan. Bo'ldi, meni ko'rib ko'rib olarsiz ağa. Tush bahosini 23 million so'm. Ma qarang, sizga emas, menga emas, 23,5 million so'm qo'l xarid dastavkasi bor ustida. Kelsa yana savdosini aytib. Hozir men savdosini qilib beramiz. Molning sifatini qarab olaveringlar. Masalan, bir sog'imona hozir 5-6 litr sut bermasa 23 million so'm molni bahosi. 23 million so'm bo'lsa 23 million. Davoyasi sog'it ko'rsatamiz. Bo'ldi. Mol ham gecha shuni o'tiradi xaltasi. Mol sut beradi mol ağa. Ya'ni menda uni dim yaxshi yemay turaman, bir molni o'zini olib turib, bir xo'jalikda boqsa dim zo'r sut beradi. 15 dan beradi mol. Bo'ldi, bo'ldi. Yana. Yana molni. 5 ise yana bir 2 litrdan sut bayna kamida. Assalomu alaykum Sarvarbek, yaxshimisan zo'ra, sog'liqlar yaxshimi? Hamma ishlar bilan jonlimisan? Tamam, assalomu alaykum ağa, yaxshimisiz? Omon sog'ana, assalomu alaykum yurtdoshlar. Xudo xohlasa bugun mollarni ko'rsatib beramiz. nasib etsa arzon, Xudo xohlasa sifatli arzon qo'yib beramiz. Birinchi nomerli moldan boshlaymiz xudo xohlasa. Birinchi nomerli molimiz qancha dog'ish bu? Birini doğan, ikkinchi bo'g'oz. Ikkinchiya bo'g'oz. Hozir suti bor shundami? Sutam bor. Ha, 4-5 litr bormi? Bor, bor. 4-5 4-5 litr sut ham bor. O'jakni puldan qo'yib beramiz. Xudo xohlasa. Yana. Bu narsalar Rossiya gibrid narsa. Buni anadan doğulgani o'zi 1000 dollar oladi-ku ağa, ina. Yana. Ina yuvashligi. Ina. Sutlar ham zo'r ağa. Muqqatmi ha? Muqqatmidi yo'q ina. Sutlar ham, Sutlar ham sutlar, ko'p ina. Yaxshi sutlar. Yana sig'irda sifati. Bu necha vaqt bo'lgan qo'yilgandan? Buni 3 oy bo'la keldi xudo xohlasa ichine ağa. 3 oy bo'la keldi. Birini doğan, ikkinchiga Tamam. qo'yilgan ham. Ertaroq qo'yilgan, sal kichkinaroq, lekin pullarini ham arzon aytib beramiz. Pul ham shunga loyiq. Molni o'zim go'dasam yaxshi. O'jakni puldan qo'yib beraman xudo xohlasa. Pulini 16 million so'm aytaman ağa. Aytilishi 16 million so'm. Birinchi nomerli molimiz. Yuvoshligi, sodirishi, yeb icharidan gap yo'q. Kelib sog'ib ko'rib olaverasizlar xudo xohlasa. Necha so'm qaytib beramiz? Ana bir emas 2 million so'm qaytib beraman ağa. 14 million so'm aytib 14 beraman million ağa. Ina 14 million so'm. Toza o'g'lon o'zi 1000 dollar mana ağa. Rossiya narsani. Bergan yarasha ko'proq qaytali birinchi nomerli molni. Boring 2,5 million so'm qaytib beraman, 13,5 million so'm. 803 million qayt, 13 million so'm. Boring 13 million so'm bo'lsa 13 million so'm. 13 Xayron million ko'rsa so'm olgan kichkina odam. o'jakni pulni, aynan shuningdek o'jakni o'zini 13 million so'm bermaydi. Lekin ham suti bor, ham ichi bo'g'oz xudo xolasa. 2 oyni Bermaydi, to'ldirib bermaydi. 3 oyga qaragan. Birinchi nomerli Sifatli molimiz. ağa, molning sifatini qarang. Birini o'g'an yosh narsa, qarri emas. Yuvoshligi, sodirishi hamma narsasini pisandli xudo xolasa. Ana. Ana. Ikkinchi nomerli molimiz xudo xolasa, navbatdagi molimiz yakka variantlardan bular. Bularni ham xudo xolasa narx-navolarni arzon aytib beriladi. Ko'p odam so'raydi ağa yakka molni. Suti bo'lsin, ichi bo'g'oz bo'lsin. Hammada deydilar. 20 million, 25 million ana Puli bular yo'q, ikkili ava. pul bo'lmasligi mumkin. Yakka variantni olasizlar, xudo xolasa icham qo'yilganmi? Icham qo'yilgan xudo xohlasa ağa. Bon birni do'g'an axir. Bon birini o'g'an. Yaxshi Yana. narsalar ağa, xudo xohlasa kelajagi bor. Ikkinchiga Qo'yilgan. Qarang. Ina shoxlari, shoxlarni ham ko'rib olaverasizlar. Bo'ylari ham Shiveta kichkina gibrid mol narsa emas. ağa. Ne? Sutini nechalli 5-6 litr bormi? Suti 7-8 litr sut berib ağa. 5-6 sam sifatli. Kami 5-6 sini Pisantli mol, Kelirlarına 100%. qaranglar jonivorni. Yoshlikini nechik sig'irni? Yuvashlik ham dim zo'r ağa. Mana. Yoshliklar. 4 so'z kesam butun, ham yosh, sut ham bir xo'jalikni gullatadi xudo xolasa. Gullatadi, polni gullatadi ağa. Aynan. Sutlar ham quyuq narsa. Saldirga tart. Yine sifati. Kelib, ko'rib, o'zlaringiz ham sog'ib ko'rib olaverasizlar xudo xolasa. Molni zo'ri bir xo'jalikni gullatadi. Chalak ko'p ham nasib sog'ib etsa. ko'rsatamiz ağa, ko'p odam sog'dirmaydi Yana. deydi o'zi. Bu ham kichkina mol emas. Avang sifatli vaj molni. O canım o. Ina. Chalak qo'yib sog'ib olaverasizlar xudo xolasa. Salam, salam. Sutni kelishini qaranglar. Har sog'imini 3-4 litrdan olaverasizlar yem berishlaringizga qarab. Chashmali vaj ağa. Ina. Ina, sutlar ham quyuq. Ina. Tufalam. Tomchilarni qarang mana ina. Chelak topishibdi. Sut quyuq narsa. Yemini berasizlar, sutni ko'paytirib boraveradi xudo xolasa. Ikkinchi nomerli molimiz. Necha so'mdan kelishtirib beramiz? Mana buni? bunlarga qachirib o'tiribman 17 million so'm aytaman ag'a. Aytilishi Aytilishi 17 million so'm. Bir nog'a, ikkinchiga bo'g'az narsa 3 oy, xudo xohlasa 3 oy bo'lgan bunga. Necha so'm qaytamiz? Tagidan 1 million so'm qaytib beraman ag'a, qo'sh aytib aytdim-ku. Qay 1 million so'm demang. Ben bir emas, 1,5 million so'm qaytib beraman. Xalq olib azatsin ag'a. Mına müşni qayt. Ben 2 million so'm qaytib beraman. 15 million so'm. Üstünde kol xarid dastlabkasi bog' ana. 15 million so'm. Molligi Kelib zo'r ko'rib oladilar. olaverasizlar yine. Malning sifatini qarang, durishini qarang. Kam qo'yilgan 6-7 litr sut ham bor xudo xolasa. Olib baraka topadigan narsalardan. Yuvoshliklari Bir o'jakni puli bor ag'a, xudo xolasa. Bir o'jak bar tutdi hozir unga. Endi mola kiradi, u ichim mola qo'yilgan. 5-6 litr sut ham pisat aytib beraman ana. Yine. Sifatli. Olib baraka topadigan narsalardan xudo xolasa. Etiqonni o'zinde. Hamma o'zi kelishikli. Üçüncü nomerli malımız xudo xolasa. Navbatdagi ona bola variantimiz, ona bola variant mollarni ko'rsatib boshlaymiz xudo Sifatlisi xolasa. ag'a. Mana. Malımız Birinci simentala balası. gibrid variant. Çisti özü emas, Messi bilan çatışqan yine. 4 ayak ham oq qanat tuyoqlar ham. Hamma o'zi takan tuyoq, zakonli Birinchi narsa. doğuş, ha? Birinchi doğuş. O'jakka qarang bak. Ne o'jaki? Yendan qarang o'jakni. Limzindan chiqqan 16. narsa. Mana. Bir ay bo'ldimi o'jaka? O'jaka bir oyda o'tdi bor. İcham qo'yildi. Çam qo'yildi xudo xolasa. Suratli narsa xudo Oq xolasa. kiprik gibrid variant o'sadigan mol. 6-7 litr sut ham bor axı. Xudo xolasa bog'a. 7-8 o'rab ber tutdim alaga. Yine. Kamida 5-6 sanap 5-6 sant sat olarsizlar. Kamida ina. O'jaga qarang, kalavon o'jakina, o'jak ham. Yine. Yuvashliklar ham dim zo'r amalni. Çam mala qo'yilgan sog'ilishdan ham ko'rsatib ber endi buni. Bo'ldingmi, Sirojbek? Yine zaman sog'ilishlar, baland, baland. Chiqishini qarang, ana pazlamayna. So'zkasi butunligi, yeb ichar kasal chog'larına pisandli, olib baraka topadigan yosh mol. Yosh narsa ina. Mıx kaçmaydı, dəpinsizliyin ayak alıp koyunu yok. Yeb içər kəsəl sağlarına pisəndli. Yelinə minə gör tutsalar 5-6 litr sütünü bir Ko'rsam xocalıqını ishatdi. güllətədir xudo xalasa. Ina. Ina, yillarni qarang, mal qo'shaylik ina. So'zkalar uzun uzun ina. Ina. Birinci bala. Qo'l ucu ina. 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 Yillar ham to'rsam 4 joyda oppoq yili. Qo'shayver. Bala. Elə. Mana Mana indi bir keplan gibriddə baxadın 28-30 demə, lekin gəlişdirib verəlim. 28-30 yo'q, 26 million so'm ag'a. Aytılışı 26, 26 milyon milyon som. Birinci doğuş. Ösə də onun nərsə. Yaxshi. Dişi açqanın 2 diş mi ya 4 mü? 2 dish xudo xolasa. Yine taze 2 dish ag'a. 2 dişini indi 2 dishni chiqargan. Taze 2 dish narsa mal. Malni Necha so'm qaytamiz moldan? Tagidan 1 million so'm qaytib qo'yamiz bunlarga. Yo'q, ay 1 milyon som kam 26 bo'ladi. million so'm aytdim-ku ag'a, malni o'jaga qarang, ichi Hali qo'yilgan. 25 desang ham tushasan bundan. Boring. Qayt bahasini. 25 million so'm ana. 23 milyon som. 24 million so'm aytib beraman, 2 million so'm. 23 atali shuni teptekiz 3 milyon qaytasan. Axı mağa qarang, ag'a mallardan tart, yali ham aytganim yo'q-ku. Bəbi sana ben aytganim bo'lmaydi degandan keyin qaytib berasan. Bo'ldi, meni ko'rib ko'rib olarsizlar ag'a. Tush bahasini 23 milyon so'm. Mağa qarang, sizniki emas, meniki emas, ana 23,5 million so'm qo'l xarid dastlabkasi bor ana ustida. Kelsa yana sodasini aytib Hozir berasan. savdosini qilib beramiz. Malning sifatini qarab olaveringlar. Olib baraka topadigan narsa 3-nomerli molimiz. Inan mal. 23 milyon 500 bo'ldi. Kelib Shuni sodasini o'zini aytib adam buni olaverasiz. en azından kapını pulini inan. Mağa qarang. Balasi unacan narsa. Sifatiga Birinchi qarang. doğuş. Inan. Dishlar Kelaki ham ochiq narsa ko'rsatgan. o'jaki. Inan. Navbatdagi molimiz xudo xolasa 4-nomerli ona bola variantimiz. Molni sifatini qaranglar. Malning Yine sifati ham yelinlari. zo'r, o'jak ham zo'r, o'jaga qarang. Yine o'jak. Shoshgan ikki o'jak. Nechanchi bolasi bu? Sifat ikkinchi bolasi malning. Ikkinchi doğuş. Şimdi Ikkinchi sigirning yelindan qaranglar. Necha sut bor bu vaqtda? Malda 12 sut bor. Kami nechasini 8-10 pisat olarsizlar. Eng kami 8-10 pisantli. Yemini bersangiz 10 10-12 dan ponni beradi malaga. Yemini o'tini bersa sutdan qaytmaydi malaga. Sifatini qarang. Ham ikkinchi doğuş narsa. Ikkinchi doğuş yosh narsa. Malni tumshuqlarini qarang. Hamma o'zi kelishikli. Ham o'sadi Chashmana narsalar ag'a. Ham sutni ko'paytiradi narsani. Ina. Falan, falan. O'jaga qarang. O'jakam bir oy bo'lib qolgan o'xshaydi. O'jagi navo bir oy bo'ldi xudo xolasa. He. Ichamadi mala keladi nasibasi. Yuvashliklari, sog'lomliklari hamma narsasi Hamma o'zi ham pisandli. pisantli. Sog'ilishlarni ko'rsatib beramiz. Hozir o'zlaringiz ham kelib sog'ib ko'rib olaverasizlar xudo xolasa. O'jak. Ina sog'ilish, sog'ilish. Ko'ramiz, ko'ramiz. Hech qanday gap so'z yo'q ag'a. Anjaklarni qarang, paxta deyina. Kalakida o'shadigan sig'illardan Yumshoqligini qarang. Ha, sog'mona 5-6 litrdan oladimi buni? ha? Polni oladilar aynan. Kimali yemin jami chiqarib berasizlar 12 litrgacha sut beradi. Kami 8-10 pisantli. Oq yelit, soskalar ham paxta deyin. Olib foydalanadigan narsalardan xudo xolasa. Ko'ramiz, ko'ramiz. Oq yelini yomon suti zo'r ag'a malning. Alloh baraka topadi on narsalarda. Ina. Tüfərəm. Sütlər ham quyuq ekan buni. Sütlar ham dim zo'r ag'a. Zo'r narsa. Pul ham ajoyib ag'a. 30-32 kerakmi? 28 million so'm ag'a. Aytilishi 28 million so'm. O'zakina. Balasi 16 ham Sifat ikkinchi doğuş narsa. Ikkinchi doğuş atı mushuklarına qarang. Necha so'm aytamiz? Qaytalim buni bahasini. 28 million so'm aytaman ag'a. Necha so'm tushamiz? Ana 1 million so'm qaytib beraman ag'a. Yo'q, 1 million so'm kam. Axı yamat kam yo'q ag'a. Pulni qochiraman yo'q. Boring 1,5 million so'm qaytib beraman. Tortishgan foydasi 2 yo'q. million qaytsak ham, 3 million qaytsak ham kam. Tushali buni 25 da. Oxir ag'a, buni hali bo'g'ozdan bermaydi. Qo'yishdi ag'a. O'zakina 24 million so'm ana. 26 million so'm ana ustidan Yo'q, ko'kar yo'q, yo'q. dastavkasi Bundan bor ag'a. Sarvarbek tushali molni bahasini 24 million ham oz pul emas. Suti ko'p narsani ham arzonroq berali. Endi to'g'ri axir ag'a, mol chashmasdan Bir ana bitali 24 million so'm. Bor 25 million so'm bo'lsa qo'lxar dastavka qilib beraman ag'a. Chekalashib 25 dan kelishiladi, tushib berasan xudo xolasa. Tushibroq beraman ag'a. Yine 25 milyon so'm sizlere 12 litr sütü bor sig'irimiz. Molni sifatidan Kami- hech bermaydi buni ag'a. Yine. 8-10 pisentli. Hem Ava. ikkinchi doğuş. O'sadi 10 kelajagi bor narsa olib xayr topasizlar xudo xolasa. 4-nomerli molimiz. 5-nomerli molimiz xudo xolasa navbatdagi ona bola variantimiz tufalam. Sig'irni bo'yna qaranglar. 1.40 dan ziyod bo'ylari. Bo'yi zo'r. Messi mol emas, gibrid variant, yana chorni pyostriya Cho'rni gibrid. po'stin narsa. O'ziga Nechanchi qarang. bolasi bali? Birinchi bolasi. Birinchi doğuş tufalam. Lekin baland mol ekan, ko'p baland mol. Yine bolasi o'kichamon hojimmi? Qachar bolasi ag'a. Bolasi qachar. Yine bolasi. Sifatiga qarang. Ekan 2 oylik bordi buni. Avan. 2 oydan o'tkicham qo'yilgan ag'a. İçəm qoyulgan Ava. xudo xolasa. Sen bir ayda olib 2 ay Tufalam. qaradi endi nisbasi. O'tdi bir ayda. Sig'irdim baland mol ekan lekin. Baxt xudo xolasa ag'a. Bola Hali yana o'sadi bu gelmagan. xudo xolasa. 1.40 dan ziyod 1.45 atrofida kelib boradi bo'ylari. Nechali sut berib turibdi endi bu? Molda O'zakidan 8-900 üstü bor ag'a. Kami, eng kami. 6-7 sanlar uzrli. Davay sağılışlarını göstərib berələsən bunu. Yine. Yine sığır balasını yalab tuttu canavar. Əzam. Birinci balası həli. Hər sağımına 3 litr, 4 litrdən sağı bala rəslə xudo xalasa. Sığır ösədə onun gələcəki bu nəsə. Yine. Mal emas, Baxın. falan. Yine. Müqqət bir hə, 400 kesen bütün. Yine. Sos kesdim yumuşak ağa yine. Nəzətib sağa rəslə xudo xalasa. Yine. Üçüncü doğuşa xudo xalasa. Mala Kəm köp 12, ösədi mal ağa. 18, Mal 18 köp ösədi yine. Sütlərini quyuluğuna qarang yine. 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 Sütlərim dım zor. Bələnd mal. Xudo xalasa həm yaş, birinci doğuş, ösədə onun gələcəki Tart bu nəsə. göstərdirən. Ora tart. Mal ətədə onun vəc. Xudo xalasa. Tartın yine. Yine mal. Yine özəki, içlərəm qoyulğan. Yine. Özək kaşkasına qarang yine. Xoşlarlı qarang. Yine. Tumuşuklarına qarang. Yine. Alıb bərəkət tapadı onun nərsələrə xudo xalasa. Yine. Neçə somdan gəlişdirib bərəmiz indi bunu? Bunu pulunu 32 demeyimiz ağa. Hava? 30'dan demeyimiz. 29 milyon som ağa pulu. 29-dan neçə som düşəmiz? Təkizinə 1 milyon som qayıtıb bərəm ağa. 28 əmdəmiz 25-ə bərəli yankı malını baxasın. Ha mal qarang bu. Mal u Tuş kattalarga buna qarang. arzan etib bərəli. Bana 25 deyimiz, yani 28 deyimiz, 27 milyon som aytib beramiz ağa. 2 milyon som qaytib beramiz. Əsamaya qara, ortalıq 26 milyon som lekin gələndən ki qayıtıb bərəsən. 26,5 milyon som aytib Ya, qo'yasiz 500 ağa. som demeyin Dım qiyin de. vermeng. 26'dan 26,5 tushib bermi? qo'yalım. Buni hech kim ichida bermaydi buni ağa. Mən həm 25 demədim bunu sən. Malning sifatına qarang, birini o'gan ana ikkinciye qo'yilgan xudo xolasa ağa. Bir aytqanda ağzından 1 milyon çıxıb ketədi. Qayıt bir arzan etib bərəli. 26 milyon sommi bo'ldi, 26 olsa 26 milyon som. 26 milyon som alğan adam bərəkət tapadı. Malını Malın boyunu sifatına gəlib görünlə. Kiçkinə mal emas. İna. Öcəkini 10-12 milyona girə verinlə. Ənəsilərə 13-14 milyona qalıb ketədi. Buni 14-15 milyon som hech kim hech kim topa olmaydi buni ağa. Malni. Lekin Ya. malımız bələnd mal. Malın Xudo sifatinə xalasa qarang. sığır ətədə on yaş nərsə. Alıb bərəkət tapasızlar xudo xalasa. 6-cı nömrəli malımız xudo xalasa növbətdəki ana bala variantımız Krasny Step paroda. Sistina. Boyları bələnd, 1.40 kəmində. İna. Yenə öcəki. Neçənci balası bu indi? xudo Birinci xalasa? bolasi ağa. Birinci balası. Hali ikki dish chiqar, endi chiqaradi toza ağa, ikki dishni. Tüfələm, tüfələm. İna. İna. Ya sifati. malını iriliki. Mə. Tüfələm, tüfələm. İki diş nərsə. İna ağa, gap isbatını qan. Bak ki. Xudo xalasa 3-cü doğuşa çə dəhşət sığır oladı bu yenə. İna. Boyları 1.50-dən ötədə o. İkki dish indi yapıp çıkardı yine. Kıyıp kıza tuttu. İki diş taza çıxarayatır. Taza çıkartır yine. Tüfələm, tüfələm. Malını boyu 1.40-dan ziyad. Neçəli süt bərk tutdu? 8-10 var mı? Keminde 9-10'u ber tuttu. 7-8 hemşire alırsın. Evet. Kemine ait Tüfələm, öyle. Malını boyuna karan, iğnem ba. Hem Canavar. malı boyu vestine karan yine. Ya canavar. Sağlarışı mən əsasən pisəntli, müqqətmili canavar. Birinci doğuşda 9-10 litr sütü bor. Bak qarang, usti enini qarang, ana, qarash yetmaydi. Bu ikkicha unacın balası. Unacın balası ağa. Balası unacın. Sığır ətədə 10 narsa xudo Xudo xolasa. xolasa sifatli vəc. Bulanam sağılışını göstərib verəmiz azı xudo xolasa. Ana. Yine canavarını sağılışacaq. Ya ağa, yuvaşlıq ha, gap yo'q buni ya. Birinci bala yebiçə kəsəl çağlarına pisəndli. Xudo xolasa sığır etsəyinizə zor variant. Yenə şunçəlli ösədəli. Boylarına qaranglar. Sizlar ham quyuq ağa ya. Hər sağımına 4-5 litrdən barın 7-8-ini alınlar 9-10 litr sütü bayına. O'jakin yo'q ko'pmi ağa? Lekin yemini Bilmaydi bərət sağama tələb o'jakin yo'q kerak. ko'pmi teni. Yemini bərəslə sütləri çəklə olsun xudo xolasa. Sutdan qaytganda xudo xolasa ağa yosh narsa ku. Ha. Mə. İri mal. İri narsa ina. Dip qizil jo'q demak. Çasamdan gəlişdirib Nesi bərəmiz narsa bunu. emas. Bular 30-32 kerakmidi? Hava. Tagizana 29,5 million so'm aytaman buni ağa. Çasom dəngel kisə girədi onu. 29 million so'm. Yox, qaytamız. 28,5 million so'm ağa qana. 27-yə ver şunu. Var 28 million so'm bo'lsa xalqimizga bo'lsin. Molni zo'rini oladi ağa. 28-dən gəlişib bərəsən. Kelishib beraman bo'ldi, ağa, Malın kelarsan. sifətini Bexayr görəsən. emasmiz ağa, qaytib beramiz ağa xudo xohlasa. Qo'l qaydasi 28 milyondan gəlişilədi. Birinci doğuş. Malın Dişlərini boyuna açıq qarang. göstərdik yenə. Molni bo'y bastidan qarang yana. Birinci doğuşda 1.40-dan ziyad boyları. Sifatini qarang, tartash oyunga tortib kuzat. Yenə. Yana, molni sifati zo'r Gəlib, narsa. görüb, üstündə yenə sovdasına Tartın yenə. qılarız xudo xalasa. Alıb bərəkət tapadı onun nərsələrə. 6-cı nömrəli malımız. 7-ci nömrəli malımız xudo xalasa növbətdəki ana bala variantımız. Tüfələm, malını zoruna qaranglar yəni. Molni zo'ri Molni chashmani sağ. sağ. Ha? Neçənci doğuş bu? Xudo xohlasa yana 3-chi bolasi yonimda. Yenə yağınlısı. Doktoruna ikki tekshirtirami, kimga ikki tekshirtirib olaversinlar ağa molni. Tüfələm. O'jaga qarang, o'jaga, ina. O'jaga, ina. Zota qarang, zota. Sütdən doğuyu mən mürtdiyinə satarlar öcək. Bizim narsa чистый, 100%. Ina. Tumshuqlarına qarang. Molni 10-14 yil suti bor ağa. Aha. 10-12 sat olaversinlar. Kəm 10-12-sini əbsəntli Səhətli alırsınlar, xudo xalasa. Yenə xaltaları, yemini bərəslə 10-dan kəm bərmiydi. Kam bermaydi ha, avvalo xudo. Sutni bar tutdi xudo xohlasa. Yuvaslıqı, Kəm bərmiydi. sağlamlıqı, boyları 1.40-dan ziyad. Hamma o'jam Alıb səhətli. bərəkət tapadon, gələcəki bu nərsə xudo xalasa. Soskələrəm uzun. Fermada asirib bilgan narsalar ina, xudo xohlasa. Yaxshi vaj. Ina. Sağılışdan göstərib bərən indi bunu. Bo'ldi ina. Sağılışlar. Gələn. Çələki döşəmən dedik o bu. Go'shak chelakdan ha ina. Döşəmən qaranglar. Keyindan turasing kelmidi ag'a, yumshoqligini ham sos keladi ina. Keyindan turasing Buram bu kelmidi. qətmi bir canavar. Gələn. Soskələrəm uzun sağlamda məzəti yüksəvəslə Bax, ha. boşqına. Ina. Ina. Gələn. Alıb bərəkət tapadı onun məsələdə. Ina. Sutga qarang bag'a ina. Bir zamatda ina. Sutlar ham quyuq ina. Ko'pikina qarang ina. Xudo xalasa. Sho'rlayotgan yo'q suti ina. Xayırlanadı onun Ina. nərsə. Ina. Öcək həm yenə yaldırat tutdu. O'jak ham o'jak, sifat va jina o'jak ham. Bir ay bolmadı axı bunga? Yo'q. O'jak ham 17 kun bo'ldi. Yenə sığırını. Suti quyuq, shuning uchun o'jak ham yuqqan. Ana tart kuzat. Mol, mol ber o'jak. Tüfələm. Tart. Yenə canavar. Tart. Xaltalana qaranglar bunu. Tart. Xudo xalasa yemini bərəsdə 10 litrdən ziyad 12 litrəcə süt bərədə onu sığır. Malni yeyishi, ichishi, vapshim gap yo'q mol. Həmmə nəsəsən hep səhətli. Səhətli, hammasini ham səhətli mollar. Doktoruna kelib tekshirtirib olaversinlar mollar. Şunda bunu baxasınca sondan gəlişdirib bərəmiz. Bag'asi 32 million so'm bunaqa. Aytılışı 32 32 milyon som. Ava. 10-12 litr süt ham bor malni. Suti bor, 100% səhətli sutini. Necha som tushib berasan? Ana bir emas 2 million so'm qaytib beraman, 30 million so'm tagizini. Yo'q, hey, 5 million qaytalim, 30 dan Yo'q, tushadi. hey, ag'a, yo'q, unda bo'lmaydi. Qayt Ana bahasini. tagizi 29 million so'm aytib beraman ag'a. Sarvarbek 28 etsang ham qimmat. Hali bu 12 litr süt beradi deganing bilan 7 ni beraman, 6 ni beraman. Qayt Bak ag'a, bahasini. siz shu 7 6 ni beradigan bo'lsa, shu 12 bermasa aytgan pulda beraman ag'a. 25 ga berasan? 23 ga beraman. Hozir necha so'mga bitadi? 28 million so'm bo'lsa beraman molni. Hozir sog'ib ko'ramiz. Masalan, bir sog'imini hozir 5-6 litr süt bermasa 23 million so'm molni bahasi. 23 million so'm bo'lsa 23 million Davayasa so'm. sog'ib ko'rsatamiz. Bo'ldi. Aziz obunachilar, yine sağılışlarını göstərib beramiz. Çələkimiz pusto yine. Getdi ana xudo xalasa. 5-6 litr süt berməsə 23 milyon som. Bo'ldi. Xudo xolasa ölçək görəmiz. Mikrofondan. Ortaklar, Ne süt? bu yarım çələk süt oldu. 5 litrlik baklaşiyə. Köpükə qarang ağayna. Qaymağa qarang bu yağ bu çisti. Yine. Var ekan götürüb al ağzına. İki tane ver. Tamam. Ha, şuna. Əsərdir. Tekrar var iki. Yine. 5 litrdən ziyad ham bərəcək qulu. Verədim mal ağa. Mal süt verməsə aytmayman ku. Mal yerəm gecə şunu oturadı xaltası. Mal süt verədim mal ağa. Yani məndə dım yaxşı yeməyib duran, bu malın üzünə alıb durub bir xocalıqda baxsa dım zor süt verədi. 15-dən verədim mal. Oldu, oldu. Yenə. Yenə malın sütü. 5 litr yenə bir 2 litrlik süt var yenə kəmində. Kəmində yenə ağa. Xudo xalasa. Gəl ispatı bilan yenə. 28 milyon som. Gəlib görüb üstündə sodasını ətib alar əslə 7-ci nömərli malımız. 8-ci nömərli malımız xuda xalasa növbətdəki ana bala variantımız Rossiyski paroda sığır. Yenə ağa. Fələm, fələm. Kaşka qarang boyunda, yüzündə kaşkalara. Yenə. Canavar. Yenə nəsinə qarang. Çırayına qarang malın ağa. Yenə. Neçənci bala dedin bunu? İkinci balası malın ağa. İkinci balası, balası ham öküz. Balası ham öküz Xuda çöcək. xalasa. Alıb paylanada onun nərsə. Yürütün yenə. Ucakini. Yenə. Fələm, fələm. Yenə canavar. Mə. Neçəlli sütbət tutdu sığır? Malda 12-13 sütü bağa malının. 9-10 sət alırsınlar. 9-10-una. Ava. Fələm. Sağılışları, yuvaslıqlarını göstərib bərəli indi bunu. Oldu ya. Balasını çəkirlik bunu. Balasına 4 gün bol ötdü. Yani Dörd günlük gündüklər öcək. tutdu həli. Öküz nərsə hələ. Öküz, öküzçə. Mə. Və xalasa yenə bu həftə 10 gündən ki, Yenə. yenə tutasla 10 litr bemalal bərədir. Gündükə qarang öcək yenə. Ye tot tutdu yenə. Şimdi iki kurma Malını bu dün bəyə qarang yenə. Yağlılıqından buladan sütü zor olsa öcək şimdi buladı. yenə. Bir hələ köcəkdin mi axıran yenə? Sifətinə. Taza Kaşkaya olan qarang, nərsə. yenə. Nə Sifətli. sığırımız, doğubam özünü yox etmək. Malını boy bəstinə qarang yenə. Yenə malı Alıb sifətli. paylana da 10 nərsə xuda xalasa. Yenə. Yenə canavar, tüfələn, tüfələn. Bam pazlamaq mı, hə? Fazlama ağa əmməsi yenə. Napol Yenə. bilən gəlib tutdu yenə. Napollu. Yenə. Baxaram. Xaltanın damarına qarang, ha, süt damarları yenə. Yenə. Xaltaya qarang, 4 əmcək 4 çayda af baba xoş ay yeli yenə. Malınızın sevitinə qarang, yaldıraması evet yenə. Tüfələn, Yenə. tüfələn. Yenə sütlərəm quyuq. Alıb Sütəm bərəkət zor. tapad 10 nərsələrdən. Balasa mükçə. Ava, həm balası. 8-10-un absentlimi şundan? Ava, 8-10 səhət alırsın malını ağa. Mal sifətli vək. Neçə som aytamız Həm mən şu baxasan? aytılan sütünə səhətli mallan ağa. Bulanı heç kəsə bir gün iki gün sağılımın durğanı yox, həm mən sağılğan. Buna bir gün iki gün sahibini qoyaq olsan balasını heç yetib qalıb ölüb qaladı. Neçə som aytamız baxasan? Bağasına ha kaçırıb oturmam bunu. Aha. 35-36 gerek miydi? 34 milyon zom. Yox, hey, 34 həm gərək miydi? Düşüb Rasis bərəlim kim bunu. al bağa meysi vəcəməz ki boy bəstinə qarang. Qayıt baxasan. Öcək gibi ikçi öcək yine zor vəc. Ya. Düşəlim onu, Ali mən sana 30-dan qayıtıb bərəcək edim bunu. Ama 30'dan qayıtıb olmadı. O diyeceğim biraz su ağa. 5 milyon qayıt 29 2 milyon. milyon qayıtıb verəm ata Yox, hey, 2 milyon, 3 milyon bu muydu bu 32 milyon mala? zom mala qarang ağa buğaz aytıb oturalım mı? 36 37 deb. Şu malına baxasan. Yeni bəstinə qarang. 29 ətəli şunu. 31 milyon zom aytıb verəm 3 milyon zom qayıtıb Əsər verəm. təp 830 milyon son kansa odası üstündə. Yox ay ağa bundan sonra aytıb verəm bolsak bizdən xarab. Al gəlişdirib bər, bəbi sən bilən mən aytqanım bu muydu? Düş 30-a. Koldan gələcək imkan qədər gəlişdirib durma ağa. Mallar qaçırıb 30 milyon som gələsən kansa odası üstündən neçə som qayıtıb bərsən özün biləsən. Var 30 olsa 30 milyon som. Alıb xalq əzəlsin. Rossiyski paroda malımız xuda xalasa. Balası o iki çözək yenə. Yenə. 9-cu nömərli malımız xuda xalasa, növbətdəki malımız boğaz variantlardan Messi malının zoru. Çən çıxarın. Bu birinci balası. Birinci bala. Neçə aylıq boğaz? 8 ay dolub ötdü 9 ay karada ağa nəsib etsin. 8 ay bulundu yenə. 8 ayını doldurğan. Yuvaşlıqları sadırı bala. şəmbən əsəsinə pisəntli axır, Səhətli hə? var sibala küsət. Bir aya doladı, birinci bala xuda xalasa. Bir ay, bir yarım ay. Oturub sibala oturub. Ana, Yenə. oturub. Yenə. Fələm, fələm. Oturub sibala Üstündə durdu canavar. Doğandan keyin həm pisəntlənərsə xuda Səhətli xalasa. 100% mal ağa. Birinci Sən doğuş sürət olsan boyları çıxarmıyorsun. bələnd, iri, səmiz mal. Çəsom aytamız Pulunu var. gələn olmasak bana pulu kızıklı yeri 25 milyon som aydı. Ağa, Aytılış 25 milyon som. Çəsom qaytamız. Tek izine 1 milyon som qayıtıb verəm 24 milyon som ağa. Yox, hey, 1 milyon 2 milyon demə, bunu özünü sərkən bir yarım Doğandaki 2 ay 27 28 milyonluk mal var ağa. Həsə 22 milyon som kansa odası üstündə. Burası məndən mal köp, şuna çıxıb satdırtma ağa. 23 million so'm aytib qo'yamiz, 2 million so'm qaytib beraman. Asagandan keyin tushib berasan. Axir endi undan tushib 23 dan kelishiladi. Ustini ozma sodasini qilib beraman, bo'ladi-da. 23 dan kelishiladi xudo xolasa. Mal kichkina mol emas-ku. Molni bo'yi besdan qarang. Kelasizlar 23 milliondan sodasini aytib qaytarib olaverasizlar xudo xolasa. 9-nomerli molimiz. Yosh birinchi doğuş narsa xudo xolasa. Yosh narsa, kelajagi bor bachag'a. Olib baraka topadigan narsa. Sizlarga 2 dona o'kicha ko'rsatamiz. Necha oylik endi bular Sarvar? 3 oylik ikkisi ham. 3 oydan. Shveda gibrid. Ha? Liboy narsa yeydi axir. Ava, Shveda gibrid, sementala gibrid narsani. Bu ikkicha qaranglar endi, tufalar. Biri pochka mol. Pashka narsa ikkicha. Tufalar. Ana sementaladim u ko'p odam ko'radi degan vaqt. Ava. Anasi bo'ladi, anasini bo'lib sotdi. Çistin o'zi emas, sementala gibrid, bu rossiyskiy shveda gibrid. Ava. 3 oylik o'jaklar. O'kicha ikkisi ham. Necha so'mdan kelishib beramiz buni? Buni pulini 13 million so'm aytaman. Aha. Buni 15 million so'm aytaman. Ina, pashka vaj bu. Necha so'm qaytib beramiz bulardan? Bundan 500 million so'm qaytib beraman. Yo'q, ay 500 nechida 2-3 million qaytalim bundan. Axir o'zaga qarang, buni o'zakni yechishda yechim bermaydi-ku. Olib molni bahosini. Mol qarang, go'zak odam qiziq ko'nda ikkita oladi bu. Arkalarini sata yasab bergan bu jonivor ina. 500 so'm 1 million demadan qaytali. Herkesinden 500 million so'm qaytib beraman, 1 million so'm qaytib beraman. 14,5 12,5 million so'm ağa. Yendan keyin yana qaytib berasan. Qaytib beraman. Sodasi bo'ladi ustunda. O'zaga qarang. Kelib, o'jakni ko'rib, sodasini aytib olaverasizlar xudo xolasa. Sifatlarini Zot narsa. Ana qarang, Yana yeb ichishlari. Polni o't cho'pi yana o'rgangan, liboy narsani salasizlar yeyveradi, sutdan do'yilgan. Ikkisini olib bir ko'ra yuvarib qo'ysalar, dik zakonni ikki oladi bu xolos ikkisi ham. Ina sifatlarini qarang. Ina. Kelib, buni do'shini qarang, ina oyoqlarini, kelishini qarang, ina. Sodasini aytib olaverasizlar xudo xolasa. Ina o'jak. Demak, aziz obunachilar, videoni yakunlaymiz. E'tiborlaringiz uchun rahmat. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Hamma ishlarini omad. Kimga shunday zo'r mollar kerak bo'lsa, bemalol tashrif buyuraverasizlar.